bugün o'tkazayotgan seminar treningimiz O'zbekistonda davlat organlari va tashkilotlarida xodimlar uchun o'tkazilyapti. Asosiy maqsadimiz yashil iqtisodiyotga, O'zbekistonning yashil iqtisodiyotga o'tishi istiqbollari, o'ziga xosliklari va bu borada ilg'or xalqaro tajribadan unumli foydalanish imkoniyatlari haqida bo'ladi. Yashil iqtisodiyot haqida umumiy tushunchalar bugungi kunda O'zbekiston yashil iqtisodiyotga o'tishda qaysi bosqichda turibdi? Nima ishlar amalga oshirilyapti? Xalqaro hamkorlik qay darajada olib borilyapti? Va bu borada keyingi qilinadigan ishlar va amalga oshirilishi kerak bo'lgan tadbirlar nimalardan iborat haqida so'z yuritiladi.